Keling o'quvchilar ro'yxatini sinflari bilan chiqaruvchi select yozib ko'ramiz. Select from o'quvchilar left join sınıflarını bağlaşımız gerek burada. Sınıfların ID'si teng bo'lish gerek. Okulçularını sınıf ID'siye teng bo'lish gerek. Where yazmayımız bizden bir de. Okulçularını ID'sini keling o'quvchilardagi barcha fieldlarni chop etamiz va sinflarning nomini chop etamiz. Demak, bu yerda nom ham berib qo'yamiz, sinf deb nomlaymiz. Va natijani mana ko'rishingiz mumkin. Sinf ID va sinf. Biz qachon o'quvchilar nomi o'quvchilar ro'yxati sinflari bilan birgalikda chiqarishimiz kerak bo'lsa, doimo mana shu left joinni yozib yurishimiz kerak bo'ladi. Buni har doim yozmaslik uchun bu selectni alohida view qilib saqlab qo'yishimiz ham mumkin. Buning uchun xuddi mana view'ni hosil qilgan joyimizda sazzat представление qilishimiz ham mumkin yoki SQL so'rov bilan yaratishimiz ham mumkin. Bu yerda demak create view va shundan so'ng nomini yozishimiz kerak bo'ladi. View nomini o'quvchilar sınıfları deb yozib qo'yaman. O'quvchilar sınıfları ve as buyrug'idan keyin bu yerga selectni o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Demek from left join. Demek select'te siz ixtiyoriy select buyrug'ini bu yerga yozishingiz mumkin ve operat tugmasini basamız. Demek xatolik yuzaga keldi. Ha, bu yerda text emas. Bunaqa ko'rinishda yozishimiz kerak edi nomini. Operator tugmasini basamiz. Mana view'imiz hosil bo'ldi. Mana представлениемиз. Mana o'quvchi sinflariga bosadigan bo'lsak, bu yerda doimo mana shu ro'yxat ichida turadi. Xuddi bu jadvallar kabi ko'rishimiz mumkin. Faqatgina bular view bo'ladi, ya'ni buning ichiga ma'lumot qo'shish, update qilish mumkin emas. Faqatgina demak ko'rish uchun ishlatishimiz mumkin, ya'ni bu ma'lumotlardan foydalanish uchun. Selectda mana xuddi buni select yuzcha from o'quvchilar sinflari kabi xuddi jadvallarga o'xshab ishlatishimiz mumkin yoki bundan faqatgina masalan kerakli fieldlarni belgilab turib ham chaqirib olishimiz mumkin. Faqat sinflarini yoki demak ism va sinflarini o'zini ham mana chaqirib olishimiz mumkin bo'ladi. Xuddi jadvallar kabi ishlatishimiz mumkin.